Assalomu alaykum, qadrli o'quvchimiz. Mana navbatdagi issiqxonamiz ham bitdi. Qulupnayga moslangan. Bu Chortoq shahrida qurganmiz, Namangan viloyat Chortoq tumanida. Mana qulupnaylar o'zi pishib yotibdi. Koreyskiy navli. Farhod beyni issiqxonasi. Yaxshi daromad ko'rganlar. Mana bag'ga biz o'zimiz qurib yetdik. Yoniga bir sotuqdan boshlagan ekanlar. Hozirgi kungacha 40 millionlik sotibdilar. Mana hosillarni uyib qo'ygan. Ko'rishingiz mumkin. Juda ammo 5 qavat qilib o'rganlar. Endi buni qisqartirib oldi tarafga ko'chiradi. Farhod bey, YouTube'ga intervyu ham beraverasizmi? Yo'q. Nimaga? Bo'lgan ishlardan, Tbilisi'mizdan. Ma'qulmi Tbilisimiz? Teplitsa вообще zo'r. Gap yo'q. Aha. Hamma tomonlama yoqdi. Qachon boshlagansiz bu sohani siz? Men buni Koreyada o'rganib kelganman. Endi bu yerga kelib O'zbekistonda 1 yil bo'lmadi endi boshlagan. 1 yil bo'ldi. Natijasi yaxshi bo'ldimi? Natijasi zo'r. Kengaytirish boshladik. Oldin bir sotiq qurdirgandingiz o'zingiz. Oldin bir sutqa yetmagan nima qurdirdik. Noyabrda boshladik 2 kishi. Aha. Hozirgi kungacha necha pulli sotdingiz? Hozirgi kungacha где-то 40 millioncha sotdik. Endi har kuni yana 10-15 kilo berib turibdi. Berib turibdi. Hozir mana aprel bugun 23 mi 24 ha? Bugungi kunda bozor narxi 25 ekan. Bugungi kunda necha pul bo'ladi bozor narxi bular? Bugungi kunda 40-50 ming. Eng arzon sotayotganimiz shu 40-50 ming. O'sha mana oldin bir sotuq qilganingizda necha pul xarajat qilgandingiz? Bir sutqa oldin juda ko'p sarflaganman. Ha, 80 milliondan oshib ketgan, 100 million ham ketgan. 100 million ham ketgan. O'sha mana shu istilash, mana atapleniya, hamma narsasi. Shunaqa 100 millioncha atrofida ketgan, ko'mir hammasi bilan. Oldingi issiqxonadan ko'ningiz bo'lmasdan bizga buyurtma berib o'zgartirish kiritdi. Bu ancha o'zgartirdik. Oldingi Tbilisimizdan farqi bor. Ancha katta farqi bor. Bu haqiqatan ustalar kelib qoldi, malades. Oldingizda nimasiga kamchiliklar bo'ldi? Hamma joyda kamchilik bo'ldi. Atapleniyasida ham, salapandan havo kirish, nimasi, haligi termos nimasida hammasida o'sha xatolar bo'lgan. Xatolar. O'zimizga chiqdingiz, biz u paytda bir sotiqqa bormaymiz deganda, to'g'rimi? Tag'in ham bu qishda ancha poteriya bo'ldi. Menda atapleniya o'sha yaxshi sistema nima bo'lmasdan, расширительный bak suv qaylanib ketib, o'sha ko'p poteriya bo'ldi changlanmasdan. Ha, atapleniyada bo'lib patarib changlanishda manaqa ham olgan ekansiz. Necha puldan olgansiz? Erini 840 mingdan. 840 mingdan. Bitta yetadi bega. Ha, bitta yetadi. 3 oyga yetadi bu bitta erimiz. Bitta eri 2 oy 3 oyga yetadi. Ha, 2 oy deylik. 2 oy. Necha mingta ko'chat ekkasiz bega? Bega hozir 2000 ta ko'chat bor. 2000 ta koreyskiy sulxan. Sulxan. Pastagilar yaqinda endi hosili kirdi. Ha, pastaga kechroq ekkasiz. 1 oy bo'ldi hosil berganiga. Endi mana ko'pchilik mana 3 qavat, sizda 5 qavat qilibsiz-ku. Ha? 5 qavat. Hozir bularni olib tashladigan bo'ldingiz. 2 qator normalni bo'ldi. Ha, bir qator normalni, men просто noyabrda boshlaganim uchun ko'proq nima qilib o'rganman. Chunki bahoriga borib hosil berishini bilardim-da. Asosiy hosil bahorda edi, shuning uchun ko'proq nima qilib o'rganman. Asli namlik ko'payib ketadi buni ko'p qilsa. Havo aylanishiga ham ta'sir bor. Hosillarga. Qavat qilganda hech kim foyda topmagan aslida. 2 qator qilsa, mana shu 2 ta qilsa, o'zi normalni, mana shu yondagisi. Tepadagi lishni. Tepadagi lishni mana shu ikkitasi bo'ladi o'zi. Ha, u quyoshga ham to'sib qo'yadi, havo aylanishiga ta'sir bor-da. Ha, havo aylanishi yaxshi emas, o'sha grippga zabolovание nima ko'payishi mumkin. Kasalliklar. Mana ko'rasiz, o'zi mana ko'ring, mana havo aylanishiga u tomonga ham o'zi bu koreyskiy juda bargi juda katta bo'ladi, havo aylanishiga ham umuman to'sib qolganda, to'g'rimi? Mana yo'llarda mana shu yerda ham. To'g'rimi? Mana ko'rishimiz mumkin, mana joydan unumli foydalanganlar. Bu yerda mana 3 qator qilib, 4 qator, 5 qatormi? Ha, 5 qator mana ko'rishingiz mumkin, katta mana hosillar devor qilib o'rganlar. Bega ham tomchilar sug'orish bilan suv ichib turadi. Lekin o'zini qoplash, mana 100 million xarajat qilgan bo'lsangiz, o'zini 2 yilda qoplatgan-da, yaxshi qarasa. Ha, endi bega ko'p sarflaganman, asli 65-70 million bilan nima qilib. Bitkisi bo'ladi. Yo'q, nima qilsa 1,5 yilda deylik. Ha. Sizda birinchida xatoliklar bo'lgani uchun, kamchiliklar bo'lgani uchun xarajat ko'payib ketgan. O'sha ustalar tomonidan ancha ko'p xatoliklar bo'lgan, sistemasida, butun nimasida. Umuman Tbilisi qurilishidan o'zi kamchilik bo'lgan ekan-da. Kamchilik bo'lgan. O'shalarni to'g'rilashga xarajat. Boshida o'sha xato qilmasdan yaxshi ishonchli nimaga qilish kerak ekan. Mana ko'rishimiz mumkin, biz salafanni damlanagan qilib yopib berganmiz.
Havo bilan qishib, qishda namgarchilikka, issiqlikni saqlashga yaxshi. 2 qavat o ko'rishingiz mumkin. Damlanadigan joy bor. Mana yuqorisidan ham mana tashlab ketganmiz. Xudo xola tez kunlarda nasoslarni o'rnatib ishga tushirib beramiz. Ko'rishingiz mumkin mana. 4 ta radiator qo'yganmiz, 3 dan berdi isitgani. 3 ta radiator qo'yganman, lekin ikkitasini ishlatdim xolos. Bir sotuqqa ikkitasi yoryapti o'zi. Radiator edi. Agar bu hozir 3 sotuq bo'ldi-ku, 3 sotuqqa nechta yetadi? 4 tami, 6 ta? 3 sotuqqa 5 ta qo'ygan yaxshi. 5 ta. Effekti zo'r bo'ladi. Zapasi bilan bo'ladi. Yoki 6 ta qo'ygan yana yaxshi. 6 ta qo'ygan. 6 ta qo'ygan ma'qulroq. 6 ta qo'yganda ziyodi bilan, ya'ni Qattiq sovuq kelganda ko'mir katolingiz qanaqa katel? katyol 300 kvadrat metrga moslangan, lekin bu yil almashtiraman bunkerlikka. Bunkerga hokada yonadigan-ga. Hozir ustiga bitta zapravka qilib qo'yasizda, o'sha 6 soat, 8 soat yonadigan-da. 10 soat yonadigan. 10 soat yonadi. Necha kilo zapravka bo'ladi bitta zapravka? 30 kilo zapravka bo'ladi. 30 kilo zapravkangiz 10 soat yonadi. Yana yangi boshladiganlarga agronom maslahatli ham beraverasizmi? Yo'q, agronom maslahat, chunki hozir o'zimiz bandmizku. Kengaytirish harakatidamiz. Xudo xolasa kattalashtirib joyi davlat tomonidan o'sha 20 soatmi, o'sha 1 gektar qanchadir yer olaman desiz, o'sha yerdan xudo xolasa boshlaysiz. O'sha yerdan boshlamoqchimiz. Kattalashtirib. Mana o'ylarga hozir shinamgina qilib 3 soat qilib qurib yetdik biz. Ko'rishingiz mumkin. Damlanadigan qilib. Ustunlarga 4 setka ham yopib yetdi. Bunga yozda ham hosil olish uchun xudo xolasa tez kunda yon tomonga stilaj bilan axlashdeni ham qilib beramiz. Qilamiz. Axlashdeni qilsa yozda ham hosil olsa bo'ladi. Yozda ham hosil olsa bo'ladi. Albion ko'chatini ekmoqchimiz deydi. Albion sortli, o'sha italyanskiy sortlardan yozda ham hosil olsa bo'ladi. Xudo xolasa tez kunlarda mana shu yerdan yana Albion ekilganlardan videoga olib, axlashdeni, stilajlardan kanalimizga joylab qo'yamiz. Yo'qsa like bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar. Savol, takliflaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar imkon boricha javob beramiz. Telefon raqamimizni ham qoldiramiz. Mana yuqorisidan ham havo almashadigan qilib berganmiz fortichka. Mana yerda ko'rishingiz mumkin. Bakovoylar ham damlanadigan bo'lgan. Ham tepada damlanadi, ham mana bakovoylargacha damlanadi. Bu tarafdan xuddi shunaqa mana. Ko'rishingiz mumkin. Ammo bu o'zimiz mahalliy sortlarga nisbatan juda shirin bo'lar ekan, ta'mi. Shakar qo'shish shart emas ekan. Bu koreyskiy sort eng shirin bo'ladi. Suvlikkina, sochli bo'ladi. Miqdori ko'proq bo'ladi boshqa. Bu qachondan berish boshladi hosil asosiy? Hosilni shu yanvardan berish boshladi. Yanvardan. Yanvardan. Buni oktyabrda ekdim dedingizmi? Noyabrda. Noyabrda ekkasiz. Noyabrda bo'lsa yanvardan hosil olgan bo'lsangiz zo'r bo'pti, ammo qimmatli payt deb chiqishdi. Yanvarda nech pul bo'ldi narx-navosi? Yanvarda 200 ming, 250 ming. 200 ming ham 250 minggacha bo'pti. Hosillar yeriga necha grammgacha tekshirdingizmi? Mana ko'rishimiz mumkin. Yarimta tuxumdan ham kattaroq bor mana. Gugurt qutichalik bor. O'rtacha kattalari o'sha 50 gram, 45 gram chiqdi. 45 gram. Hozirgi paytda ham yaxshi issiq kunida ham unaqa maydalashib ketgani yo'q, yaxshi kalibrlar. Kalibrlar, yaxshi holatda turibdi-da, maydadan ko'ra yiriga ko'proq ekan. Ozuqalarni yaxshi berasiz kerak. Yo, o'zi sorti shunaqa bular. Mana ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa bu endi mana shu may oyidagi bu hosil berishdan to'xtadi. Yo'q, bunga axlajini qo'yamiz. Shu bilan yozda ham olaveramiz. Yozda ham olsa bo'ladi.